qamal ostidagi binoga kirib borilmoqda. Afg'on politsiyasi xudkush hujumchilarni qidiradi. Ichkarida esa oddiy odamlar qamalib qolgan. Salom birinchi. Meni eshityapsizmi? Xonalar tozalandi. O'ngdagi bir xona va chapdagi yana bir xona tozalandi. Bu o'quv mashqi. Ammo hammasi haqiqiy hayotga o'xshaydi. Hukumat bizga film olish uchun ruxsat berdi. Toliblar, agar Amerika bilan kelishuv barbod bo'lsa, bunday holatlar ko'payishidan ogohlantiradi. Ichki ishlar vaziri erkagu ayoldan iborat jamoasiga minnatdorchilik bildirmoqda. Afg'on politsiyasi aksariyat holatlarda tanqid qilinadi, samarasiz va korrupsiyaga botgan deya. Bular maxsus kuchlar. Xuddi oddiy askarlar kabi ular ham jabha chizig'ining old qatorlarida. Tinchlik muzokaralari esa turg'un holatda. Prezident Biden sizga qo'ng'iroq qilsa-yu, vazir janoblari, nima qilamiz? Amerika va NATO kuchlari maygacha chiqib ketishlari kerakmi yoki ozgina kechiktiraylikmi desa, nima degan bo'lardingiz? Men aytadiganim, keling, toliblar nimalarga rozi bo'lganiga qaraylik. Ular terrorchilar bilan aloqalarini uzdilarmi? Mana shu kelishuvni hurmat qilishdimi? Toliblar tinchlik o'rnatishga rozimi? Agar rozi bo'lishmasa, unda xalqaro hamjamiyat afg'on xalqi ortida qancha kerak bo'lsa, shuncha turib beradi. Toliblar urushga chaqirishmoqda. Ular o'z va'dalariga vafo qilganlarini aytishadi. Xorijiy kuchlar maygacha chiqib ketishi kerak yoki bu urush yana ham yomonlashadi. Kobul, 2018-yilning yanvar oyi. Tolibonning eng yirik hujumlaridan biri. Tez yordam mashinasi ichida portlovchi moddalar to'ldirilgandi. Yuzlab inson qurbon bo'ldi, jarohatlandi. Ramin 15 yoshda edi. Men portlashni eshitganimda dorixonamda edim. Yomon portlash bo'ldi. Tashqariga chiqqanimda atrof inson tana bo'laklari bilan to'lgandi. Odam qo'llari, kaftlari juda ham qo'rqib ketgandim. Hozirda eng yomon xavf muayyan odamlarni nishonga olib o'ldirish. Har kuni bir yoki ko'proq portlash. Hech kim mas'uliyatni bo'yniga olmaydi. Aksariyat toliblarni ayblaydi. Hozir qachon uyga ketadigan bo'lsam, oilam bilan vidolashaman. Biz uyga tirik bora olamizmi yoki har kuni o'lim bilan yuzlashamizmi bilmaymiz. Bu kabi katta ko'lamli hujumlar Amerika Taliban kelishuvi ortidan Kobul markazida to'xtadi. Lekin Taliban agar Amerika o'z qo'shinlarini vaqtida olib chiqib ketmasa, bunday halokatli hujumlar yana yuz berishi mumkinligi bilan tahdid qilmoqda. Bu esa shahar ichkarisidagi afg'onlarni ko'proq qo'rqitadi. Milliy politsiya shifoxonasi. Shifokorlar hech qachon bu qadar ko'p bemorni ko'rishmaganini aytishadi. Hozir juda ko'p viloyatlarda jang bormoqda. Mana bu politsiya xodimi o'q yegan. Taliban maktab tashqarisida avtomobilni portlatdi. Biz u yerga yordam uchun, bolalarni qutqarish uchun bordik. Taliblar otishni boshlashdi. Javoban biz ham ota boshladik. O'q mana bu yerimdan tegdi va boshqa tarafdan chiqib ketdi. Amerika kuchlari kelganiga 20 yil to'ldi. Endi chiqib ketishning oson yo'li yo'q. Ular ketsalar da ketmasalar da zo'ravonlik kuchayishi mumkin. Ammo hamon tinchlik haqida gapiriladi. Boshqa tarafdan esa urush ham rejalanadi. Bom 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 bom